Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli obunachilari, do'ppimni to'g'rilab olay. Yangi do'pp qo'yganman do'stlar, Saudiya Arabistonidan 2 real do'stlar. 10 realliklar 37 ming bo'ladi, g'ilita buni 5 ga bo'lsanglar, ash 5 ming so'm atrofida. Ancha menimcha chiroyli ham hali plotni to'qilgan do'stlar. Bundan tashqari 5-6 ta narsa oldim, hammasini ko'rsataman sizlarga. Arzon joylari bor, qimmat joylari bor, barcha-barchasi bor do'stlar. Eslatib o'taman, agar sizlar oilaviy umra ziyoratini amalga oshirmoqchi bo'lsangiz, ekranda nomerlar qoldiraman. Qudratilla okami sizlarga moshni qilib yordam beradi do'stlar. Kelib, oilaviy ismi yoki o'z ismi umra ziyoratini amalga oshirib ketasiz. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Nasamati Al-Hayr hoteldamiz. Bu gostinitsa 16 etajkadan iborat bo'lib, kirishingizda xol bor, bespilotli Wi-Fi har bir qavatda bor do'stlar. Ko'rib turgan bo'lsangiz, eng zo'r jihati buni tog'ni orasiga chotki qilib qurilgan do'stlar. Ya'ni tog'ni orasini uyib, toshlarni olib tashlab, tog'ni ustiga qurilgan. Zilzila endi bo'lmaydi, xudo xolasa bu yerda bo'lmaydi, chunki bilasizlar, Arabiston yer markazi joylashgan, yerning eng tochka qismida, shuni hisobiga ham, lekin anchagina baquvvatli ko'rinib turadi do'stlar. Mana ko'rishingiz mumkin. Hotellarimiz. Hozir do'stlar, 50 boshimiz To'ranboy aka bilan birgalikda nimaga boramiz? Bozor bor ekan do'stlar, shu yerda arzon bozor. Mushuklar qaylar yurishdi, yuraveradi. Arzon bozor bor, ash arzon bozorda narsalar nech pul qanaqa hammasini ko'rsatishdan harakat qilaman do'stlar. Video manfaatli, xudo xolasa akalarim bemalol like'larda bo'lsa videoni oxirigacha ko'ringlar. Hamda do'stlarga, akalarga, oilaviy guruhlarga tashabbus qilsanglar bo'laveradi, yangi guruh. Oilaviy o'tirib maza qilib ko'radigan video bo'ladi do'stlar. Like bosib ko'rishingizdan chiqmasin. Mana hoja aka ham mash etdi. Hoja aka, nima olamiz endi bozordan, xudo xolasa? Bozor bir aylanib ko'ramiz da endi. Ha. Olishim nima emas. Bugun mana nechinchi kunimiz aka? Xudo xolasa 8-inchi kunimiz. Biror narsa oldingizmi? Ha, olingan, sovg'alar olingan. Nima sovg'a olgan? 9-inchi kunimizmi? Azlashmang, e? 29, 9-inchi kunimiz aka. Garovdan chiqib, xudo xolasa. Aha. Oshxonamizga boramiz. Ha. Oshxonada. Yapiyo, hali umra badal qilmadingiz? Qilganmiz. Ikkinchisi, ikkinchisi. Bo'lavera, mana hamma hojaklar shu yerda do'stlar. Ko'rishamiz mumkin. Xudo xolasa. Yana bitta narsa, mehmonxonamiz yonginasi do'stlar, mana 4 etajli masjid joylashgan. Bir qadam, xolislar bu masjidga borasizlar, xolislar do'stlar, haramga borsizlar bo'laveradi. Shunda 500 metr yurasizlar avtobusgacha, avtobusga chiqib turib, 3 minut top olib borib qo'yadi ekan. 800 metr yuqori dalish. Mana bizda mehmonxona. Barcha ko'rib turgan do'stlarimizga nasibsin. Kiraverish do'stlar. Hamma xursand, hamma shod. Endi Allohning yo'lida yuribmiz aka. Allohga hamd bo'lsin, tashatamiz. Opalarni gapirtirardim endi, mayli opalarni xo'jayinlar ko'rib qolmasin YouTube kanallarda gapirtira olmayman. Bozorda endi ko'rishib qolsam gaplashib qo'yamiz aka. Video davom etadi. Hozir mashinani kutyapmiz, mashina keladi, gaplashamiz, yurtira hammasini aytaman do'stlar. Chotki qilib borib, yerda ham mashina qilib video qilaman aka. Videodan uzoqlashmanglar. Like bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, eng qadrli oila a'zolari. Do'stlar, bugun xudo xolasa 21-oktyabr 21:00 da sizlar bilan Madinada didor ko'rishtiribmiz. Hurmatli do'stlar, sizlar ham bizga o'xshab, ota-onamizga o'xshab haj safariga, umra safariga kelmoqchi bo'lsangiz, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Aqso Travel orqali ishonchli do'stlar, kafolatli, hamma sharoitlarni qilib beradigan firma orqali kelmoqchi bo'lsangiz, nomerlarga murojaat qilinglar do'stlar. 14 kun umra safari sizga kerak bo'lsa, arzon narxlarda chiroyli qilib, O'zbekiston xohlagan nuqtasidan Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'iston barcha birodarlarimiz ham xizmat ko'rsatamiz do'stlar. 3 kun Madinada, 10 kun do'stlar Makkada. Hamma yo'q o'zimizdan narxini so'raganlarga 1200 dollarga hamma yo'q do'stlar komfort paketda kelasiz. Xudo xolasa videolarni kuzatishda davom etinglar. Obunachilarimiz, o'sha yerda yurgan ziyoratchi akalarimiz, onaxonlarimiz, xojonalar, xojatalarimiz barcha-barchasidan hurmatli do'stlarim, sizlarga intervyular olib, zo'r qilib videolarni qilib beramiz. Hammalarga rahmat, sog' bo'linglar, like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Akalar, bitta odam boshiga 4 riyaldan hozir mashinani gaplashib ketdik. 4 riyalimiz tak nech pul bo'ladi? 10 riyal 37 ming bo'lsa, 4 ga bo'lsak 9 ming atrofida 10 ming, 10 ming so'mdan do'stlar ketyapmiz. 1 kilometrdan bo'lsak, hozir 977. Kilometrga qarab qo'ydim, ko'ramiz. Yomg'ir yog'yapti bizigamizdan beri, alhamdulillah. Allohning ne'mati o'rtoqlar. Ketdik mana inshaalloh. Ketyapmiz. Haraylar ko'chalar, apshi. Nima deydi? Sokin. Daraxtlar, xurmo daraxtlari ko'rib turganlardek. Yon tomonlardan ko'rinishlar.
yani. He. Hamma do'stlarimizga kelib ibodatlarimizni nasib qilsin. Akalar, mana xudo xolasa bozorga keldik. Arzon bozor deyildi. 12 kilometr yurdik. 12 kilometrga har bitta odam boshiga 4 rialdan oldi. 10 kishi mo mashinada keldik akalar. 40 rial bo'ldi. 40 rialni hozir hisoblab beraman. 10 rial 37 ming bo'lsa, 40 rial gida bir 140 ming atrofida kelibmiz do'stlar. 140 mingga 10 kilometr joyiga 10 ta odamni tashab qo'ydi. Tarvuz bor ekan. Nech pul bu? 5 rial. 5 rialmi? Bir donasi mi, kilosi mi? Bir donasi. Bir donasi dostlar 5 riyal ekan. Gap yo'q. Chiqadi bir 5 kilo atrofcha chiqadi-da bir 5 kilo, 6 kilo chiqsa ham 5 riyal bo'lsa 5 kilosi 1 riyaldan ekan-da o'rtacha hisoblaganda. 1 riyal bo'lsa yo'q, qimmat ekan. 3700 so'm ekan o'rtoqlar kilosi. 1 kilosi 3700 so'm, ha? Mana hamma kelyapti do'stlar. Bozorga kirish. Bozor. Bazar. Tillalar boshlanar ekan. Ko'rishlarda chap bo'ldi tillalar akalar. Ha, supermarket singari ekan. Xo'p, qani ko'ramiz. Ichkarilarni ko'ringlar ana. Kiyim bozor ekan, aslanda kiraverish. Ko'p ochmaydi hali. 9 ochsa kerak menimcha. Akalar, bu bozorga kelib o'tirmanglar. Hamma yo'q qimmat ekan. Naborot o'zimizni nimada chiqishda mehmonxonadan chiqishda yerda sotishadi, raspradaja qilib sotishadi. O'sha narxlardan daji 5 rial, 2 rial qimmat ekan. Kelishdim men krasmas ekan. Sizlarga maslahat bermayman kelishda kerak. Shuning uchun imkon qadar ana shu o'zimizni haramda atrofdagi nimalardan, yoymalardan olgan yaxshi ekan. Bir xil narsa, soatlari daji 30 rial deydi. U yerda 20 rial sotiladigandek. Mana mana pum duxiylar. Hamma yo'qlar bor ekan. Gapsiz yo'q. Soatga qiziqqan bratlarimiz uchun mana soatlar. Mana to mexanitskiylari bor ekan do'stlar. 95 rial, 85 rialdan bu yoqqa 50 rialgacha tushib ketadi ekan mana. O, eng tepalarini ham ko'rayotgan bo'lsa. Kimga qaysi biri yoqdi akalar? Ko'ringlar-da. Mana. Tak, hozir men mana uni ko'rdim. Mana uni aytayapti aka. Xullas 95 rial deyapti mana akalar. Mexanitskiy ekan. Arzidim, arzimaydim. 95 rial bizni pulga pochta. Tak. Xullas 25 dollarga to'g'ri keladi ekan. 25 dollar qancha bo'lyapti bizda aka? Ha, g'ayta bir 300 ming, 350 ming atrofida. 400 ming ham deylik. 400 mingdan ekan mana. Mexanitskiylar bor ekan. Bu yog'i ashi pochtingda kamayib ketaveradi ekan. Ha, bayali. Ashini 85 rialda akalar mana qo'yapti. Mashina gapsiz yo. Monolari qancha mana elektronika? Ha. 45. Bular nechta? 45 rial. Bular. 45 rial deydi. Turibcha. Ha. 135. 135. Kumush yuzuklarni qaranglar, akalar, kumush yuzuklardan xili bor ekan. Xullas bu bozor qimmat bozor ekan, men sizlarga aytsam. Tavsiya qilmayman, yo'lkirani hayb qilganlar qoladi, shuning uchun akalarim, keling qo'ringlar bu yoqqa. Hozir ikkinchi etajda ham bor bularni, ikkinchi etajni ham bir qator ko'rib turibman akalar. Mana bu jderyan simidan, hammasidan bor akalar. Xo'p, akalar hozir ikkinchi etaj, uchinchi etajgacha bor ekan. Bitta chiqib sizlar bilan ko'ramiz, qani. Nima gap, nima so'z? Tepa ham qimmat bo'lsa, shart ketib yoraman. Eskalatorlar bilan buni qaranglar. Gap yo'q. Exhibition. Shayfin. Exhibition chefing. Hop, bu yerda polni kosmetika. Kosmetika vositalari bor ekan. Bu tomonlarda joy namozlar. Tepa bilan past bir xil shaklda pashti. Viber ko'p ekan lekin, qaranglar. Viberlarda joy namozlari har xili bor ekan. Xilidan bor ekan. Men kichkinadan so'rab qo'yaman narxini. Shuni kichkiniga qarab kattasini chiqarib olamiz. Abi, nech pul bu? 5 rial ekan. 5 rial ekan. Znash kattasi 10 rial bo'ladi akalar. Bu chi bu? Ha, olinglar, 8. Mashi yaxshi ekan. 8. Biz xuddi shuni yana bittasini 10 rialdan mehmonxonani oldidan oldik.
Ha, 2 metamız dostlar. Ağa, yosh bolachalarga mana bunaqalar bor ekan. Mana qaranglar. Yaxshi. Mana qaranglar, yurishim. Yoshlarga. Imam Buxoriy. Imam Buxoriy, Buxoriy degan. Menda mana skidka ketyapti ekan, 20 realdan. Qanchadan savodlar? Abi. 45 real. 45 real. Bir jupimi? Bir. İkalasi? İkta 75 real. İktasi 75 real ekan do'stlar. Bittasi 45 real ekan. Hay, ana ajavalar ham bor ekan bu yerda. Xullas do'stlar, uchun chetajga chiqdik, aytib o'tilgandek. Bozorga kelmay qo'ringlar, o'pdim deydi-kan, lekin. Yo'y men bilan. Soppular qancha soppular? Doppular qancha, abi? Nech pul? 5 yil. Qancha dona? 5 real ekan. Bo'ldi. Shart emas. Mana do'stlar, xullas doppular 5 realdan. İkita olsaydılar 8 realdan beraman deyapti. Ko'ra, bu yerda o'yinchoqlar ham bor ekan. Har xil tasbihlarni qaranglar, tasbihlargacha bor ekan. Gap so'zi. Nech pul deyapti bo'y aka buni? 2tasi 15 deyaptim. 1tasi 70 ekan. 7 dan qilaveryapti. 15 real, 10 dan 70 real. Bismillah. Bo'ldi, finalni. Aka, mana qa nimchalar bor ekan, mana ko'rgan bo'lsizlar, nimchalar. Har xil nimchalardan bor ekan. Tak, bu yerda mana bunaqangi joynamoz. Ertaman ko'rdim, bu joynamozda suyanib o'tirsanglar ham bo'laveradi. Ancha dahshatidan. Xullas. Sovg'aga bulardan bor ekan, sovg'aga mana qaranglar. Nech pul bu? 20. Bu nech pul? 20 real. 20 real? Mana nechi mana? 2 dana 12 riyal. 2 dana 12 riyal. 2 dana 12 riyal. E padarke. Ha, padarke ekan mana. E tozbi, mas tozbi kalam, nu tozbi. Yaxshi. Qala yaxshi, yaxshi. Hamisha chalayli, chalayli. Hamisha chalayli, chalayli. 10 riyal beraman, 2 ta bersang. 10 riyal fayda yo'q. Klient to'p qolishga. Fayda bo'ladi, mendan qolmasa boshqa. Ha? Qancha dana? 2 ta olaman, 10 riyal beraman. Bet, bismillah. Bo'ldi. To'xta, bittasini boshqacha qilaylik, narigisini ol. Mana. Bo'ldi, chatki. Biron narsa deyandi O'zbekistonga. Sotladim. Ha? Sotladim, sot. Alpozor. 5 ta. Soatlar arzonmi, qimmatmi? Arzon. Arzon sot. Buni katta soat nechi pul katta soat? Ha dostlar, mana soatlar bor ekan. 2 dan 15, 2 dan 15. Ko'ringlar, gap so'z yo'q. Bu kumushlar, abi. 1 gramli bo'ladi. Ha? 1 grami nechi pul mana 1 grami? 1 grami 8 real, 7 real, 10 real. 8 real, 7 real, 10 real, 12 realdan ekan mana ko'ringlar-da. Qani mana nechi pul qancha chiqadi endi premyerni? 10 real gram. Xullas 3 gram chiqsa 24 real bo'ladi ekan, 24 realimiz. Gideta hozir aytayman aka, 10 real 37 ming bo'lsa, 20 real 70 ming so'm atrofida ekan mana shular. 70 ming so'm, 80 ming so'mga mana uzuklar do'stlar, kumush deyapti. Bu kumushmi yo? Tepasidami hoj aka? Kumush. Soatlar, mana soatlarga ham gap bo'ldi. Mexanikskiylar turib, udarlar akalar. Ko'rishlar mumkin. Gapiyor, bu tomonda mana ikkitasi bitta. Bu soatlar nechi pul? Ikkitasi bitta. Soatlar 10 ular, ikkitasi bitta nechi pul? 250. Buni podarochniklar, shu podarochniklar. 120. 120 ekan. Qimmat. Qimmat ekan-da, abi. Xullas do'stlar, mana sizlarga 3-chi etajdan sekin tushib ketaveramiz akalari. Yaxshi. Do'stlar, 3-chi etajdan sekin tushib boramiz, xudo xolasa. Ha. 1-chi etaj bu akalar, 2-chi etaj bunisi. Yaxshi, 3-dan sekin tushib borib qani
ikkida yana nimalar bor, imkon qadar ko'rsatishga harakat qilaman. Mana yosh bolalarga mana bunaqangi nimalar bor ekan. 20 realdan ekan bu do'stlar. 20 realimiz 60 ming, 70 ming bo'ladi do'stlar. Xolisda mana bunaqangi podarishlar bor. Bular ham 15 realdan. Do'ppilarimiz 8 real, 5 realdan ekan. Bu yerda mana sizlarga bujeteriyani, mashshi dodalari bor ekan aka. Oho. Mana ayollarga. Ayollarimizga o'ptimidan. Ashuncha bujeteriya, buni qaranglar. Bu qancha ekan mana donasi? Yozib ham qo'ymadi buni, mana qaranglar. Chista bu o'chib ham ketsa kerak, yana bilmadim. Abi, nech pul bu? 15 real ekan. Turishi 15 real. Gap yo'q. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Hop, hop, hop. Ayol kishi bo'lmaganim uchun uncha qiziq emas bu jeteriyalar. Ayollarimizga mana shuncha ko'yniklar bor ekan. Gap so'z yo'q. Tasbihlarda ham hali bor. Mana so'ppilar 55 real ekan mana. Buni qarab qo'y. Ha, hoja kelarga sen. Bitta, ikkita, uchta, to'rtta, beshta, oltita, yettita, sakkizta, to'qqizta, o'nta. 5 realdan ekan. Bizda 2 realdan sotib yotibmiz. Donasini. Biz tomoni to'g'ri. Chiqishi, chiqorishimizda. Xullas, akalar, bu bozor qimmat. Ancha qimmat ekan, qimmat. Birodarlar. Shuncha mana kosmetikalar. Atir, patir, tufi, muhi. Yana bitta bozor bor. U yerdan ko'rsataman sizlarga akalarim. Uni ham bir qator ko'rib pastda. Mana joynomozda hillari bor ekan mana. Turetskiy bozor dedi, Jahon bozori xuddi shunaqa. Tak, sekin shorsagan bo'laveradi akalar. Birinchi etajga. Ikkinchi etaj. Buncha qiziq emas ekan. Kiyimlar. Xullas, ko'raverasizlar. Bo'ldi, bo'ldi, rahmat. Keling, keling, keling deb yotdi hamma. Sotaylik narsalarimiz to'lib ketdi. Keling, keling, galing, galing deb yotdi hamma. Ha. Ko'rayotganmiz sizlar. Kambar, atır, atır. Hamması ya. Neç pul bunu abi? Ha. Tasbih neç pul? Bu 10 real. Donası mı yok, ikitası mı? Donası yok. Hamması ha. İkitası 10 real eken dostlar. Yok mu ana maşinalar gibi, ana kadardan alıp ilo seyler bu, miydi mi? Ana maşina gilemenli seyler. Kılıp olagen kareyler. I love Makka. Bular qanchadan? Buna 3 real. 3 realdan ekan. O'chib ketdi lekin. Bunaqalari bor ekan, xolasizlar akalar. Xolasizlar mana ko'm ko'ki bor ekan, tasbihlar. Xolos mashinaning turishi 3 realdan o'ziga kerak hammasi. Tanlab olish. Sharflarni mana hali turibdi. Ayollarga. Lekin qimmat ekan O'zbekistonda. Mana qilib podarishni ham qilib qo'yapti, ko'rayotgan bo'lsiz. Bu tomonda mana ko'yniklar, hamma mana shu yerda ekan. Gap so'z yo'q. Ko'raverasizlar. Qalamlar, palamlar, soatlar. Ko'proq ayollar uchun ekan. Bu bozor erkaklar uchun emas. Nima uchun? Ko'proq erkaklar ko'rish kerak ekan. Yigirma besh realdan mana aka. Soatlar bo'ldi. Bu tomonda. Endi bu tomon qimmatlashib ketaveradi. Xo'p, tepada yana soatlar bor ekan. Qimmat ekan xullas bu yerda. Qimmat bozor ekan. Ko'proq ayollar keladigan bozor ekan. Erkaklar kelishi mumkin emas. Mumkin emasmi sen?
foydasi yo'q ekan. Erkaklarga taalluqli narsalar kam ekan. Bu ham qimmat bilan bo'lsa. Xo'p, akalar, shu bilan magazinga bo'lgan sayohat tugadi. Ketyapmiz. Taksi zakaz qildim, 5-ga kech qolib ketyapman. Shuning uchun shart cheriklarni kutmadim, taksi zakaz qildim. Ana, sen salom aleykum. Buxoriy, O'zbekiston. Ana Pakistan. Ha, Pakistan, O'zbekiston. Musulmanin. Xullas do'stlar, hozir boraman mehmonxonaga borib, yuvinib, chiroyli bola bo'lib, esli bola bo'lib haramga boramiz inshaalloh. Shuning uchun qaytib bordim. Bozor mavzusiga hali qaytaman. To'g'risi, hozir borgan bozorim umuman menga yoqmadi. Asosan ayollar narsasi ko'p ekan bu yerda, erkaklarga uncha narsa yo'q ekan. Padarka, madarkaga borsiz bo'laverar ekan. Keyin narxiga keladigan bo'lsak, narxi qimmat ekan o'rtoqlar. Biz chiqadigan mehmonxonadan chiqishimizga yoyma bo'ladi-yu, hamma viloyatda ham bor, o'zi Andijon, Namangan, Farg'ona. Yoyma sotadi-yu bizga, xuddi shuni singari, o'sha yoymalardan qimmat ekan. Narxi o'zi tovarni o'zi birga bir tushadi. Adnoyadni birga bir tushadi, lekin narxi qimmat ekan. Shuning uchun sizlarga taklif qilmayman bu narsani kelib. Hozir mana kelishim 4 real edi, ketishim 15 real bo'lyapti. 20 realga menimcha o'zimiz atrofidan ham normal sovg'a solmasa bo'lardi. Lekin mana qanaqa narsalar oldim men, normal kelganga yarasha mozor vosti qilib. Xullas, agar shunaqa gaplar, keyingi videolar ko'rishguncha o'zlaringizga rahmat qilinglar. Mana ketyapmiz, svetoforda o'chib turibmiz. Eng qizig'i Saudiya Arabistonida agar probka juda kam bo'ladi ekan, mashina ham juda ila ekan, mana orqalarda ham ko'rayotgan bo'lsangiz, juda kam. Shuning uchun agar kelib kelmoqlar ekan, o'zlaringizga rahmat qilinglar, Mahmudjon doim sizlar bilan birga edi. Like bosib qo'yishingizdan chiqmasin. Like bos deb qo'y, sen like bos, like. Like deb qo'y. Like bosinglar, sağ bo'linglar.